Dostlar, natijna patologlarni optim joyga yetib kelib, o'zlar ishlab chiqarishadi. Xolasiz patologni lubuy xiradan bo'l, xolasiz aboylardan. 150 milliard xil aboylardan yoki patologlardan qilib berishadi. Xohlagan svetingizda, xohlagan rangingizda qilib berishadi. Bular o'zlar ishlab chiqarishadi, o'zlari qilishadi. Narxlari 70 ming so'mdan 300 ming so'mgacha rangi, sveti, aboyni turiga qarab turib qilib berishadi. Agar siz ham mana shu ishni qilmoqchi bo'lsangiz yoki patolog qidirmoqchi bo'lsangiz, pastdagi nomerga aloqa chiqoringlar. 150 milliard qilib, voy. 18 yil sabrlab o'tdi.